O'zgidromet markazi ogohlantiradi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tezda ogoh bo'lish uchun video ostiga bir dona like tugmasini bosib qoldirishni unutmang. Joriy yilning 8-dan 10 avgust kunlari uchun ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sekundiga 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda chang to'zonlar kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 20-25 daraja, kunduzi 8-avgustda 35-40 daraja, 9-10 avgustda 37-42 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.